Dada, aka. Ha. Sizlarga magiz bilan kat olib keldi. Qayda olib keldi? Ramazon aytdi. Ha, nima aytdi? Oddiy Ramazon keldi besikisda. Iloyim Hazrat Bisul besikisda. O'sadi pul, hayvon pul, skay qoli 5000 pul, 5000 pulni bog'i bor. Bog'ida ska anor bor. Anor ustida lika pul bor. Omski, etaksida somski, etaksida sigimiz. Tog'aga somski. Sen nima olib chiqding endi? Endi man magiz kat olib Kim bilyapti? O'ttoqim bilan. Qachon hozir? O'shanga ro'mol so'rayapsiz. Kelinglar, ko'rsataman. Uni Hop, ko'pida o'ttoqim lallak yeb qo'ydi dedi magizni. Yeb qo'ydimi? Mag'iz emas, u mayiz. Magiz. Mayiz. O'ttoqim bittasini olib olibdi, katta. Ustida bittasini olib olibdi. Uyonma deymi aytgani? Yo'q. Qani aytdi, boshqa tarafda aytdi. Ramazon atib keldi besikisda. Iloyim vazat beson besikisda. I o'g'il beson besikisda. O'sadi pul, hayvon pul, skay qoli 5000 pul, 5000 pulni bog'i bor, bog'ida ska anor bor, anor ustida pul bor. Omski, omski, tog'ayaga somski. Tog'ayaga siqmasa, etaksiga somski. Keyin berishdimi? Voy, sharmanda. Siz O'zbekistonda. aytganmisiz? Siz aytganmisiz Ramazon emas? Yo'q, man aytmaganman. Man ham aytmaganman. Man aytganman. Hamma muxlislaring ham kuladi Instagramda. Qo'yamiz Instagram. Mayli, olaman. Ankli. E, ro'zama.